Uyimga qaytadigan yo'l faqat shu. Bundan boshqa yo'lim qolmadi. Endi jiddiyroq yo'lga o'tishim kerak. O'yin o'ynash tugadi. Xo'p, o'tmishga qaytganim sababi ishni o'ldirish, ya'ni Barri Allenni o'ldirish azaliy dushmanim. Uni o'tmishni o'zida gumdon qilmoqchi edim, lekin bu narsa o'xshamay qoldi. O'tmishga qaytganimda kelajakdagi Flash menga xalaqit qildi. Barri, qo'lingdan kelmaydi meni to'xtatish. Menda g'oya bor, Flash. Bu g'oyani amalga oshiraman. Va sen kelajakdan, o'tmishdan yo'q bo'lib ketasan. Nima bo'ldi? Flashga kuching yetmayaptimi? Senga qanaqa narsa kerak endi? Tezlatgich yoki aniqroq taxmin устройство. Tahdid qilsang ham uni ola olmaysan. Tahdid qilishga yo'q qilasan, lekin bunga kuching yetmaydi. Stark. Menga bitta narsa kerak. Seni qiyofang. Kuch bilan olishga harakat qilib ko'rindi. Men kuch bilan olmayman, aqlim bilan olaman qiyofangni. O'tmishda ko'rishamiz. Stark, yordaming uchun rahmat. Men yordam bermadim. Lekin o'sha sen yordam berib bo'lding. Endi seni kelajakdan o'chirib yuboraman. Men yo'l qo'ymayman. Va uni o'ldirishimga yo'l qo'ymadi. Va o'shani jahl ustida uni onasini o'ldirdim. Va aybni otasiga to'nkashga harakat qildim. Bundan chiqaman deganimda yosh Barrini ko'rdim va uni o'ldiraman deganimda, lekin uni Flash, ya'ni kelajakdagi o'zi olib qochib ketdi. Uni orqasidan boraman deganimda tezligim o'chdi. Ya'ni tezligimdan ayrildim. Gideon, menga nima bo'lyapti? Nimaga men yugura olmayapman? Janob Toun, sizning tanangizdan tezlik kuchi tark etyapti. Qanaqasiga? Siz olamdan olamga vaqtdan vaqtga sarguzasht qilganingiz sababli tezlik kamaytiryapti. Bu Flashni dem. Men negativ tezlikda yuguraman. Flash haqiqiy tezlikda. Natural, sof tezlik. Menga uni tezligi kerak. Va menda ham unikiga o'xshagan tezlik bo'ladi. Unikidan tezroq. Ort. Seni shu yerda o'zi yo'q qilaman. Toun, seni shu yerni o'zida yo'q qilaman. Qo'lingdan kelmaydi, Stark. Wells, Stark. Jim, kerak emas. Qo'lingni tushir. Uni hayotiga shu yerda nuqta qo'yaman. Yo, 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 kerak emas. Men roziman taklifingga. Barri, qo'yaver, o'ldirsin. Yo'q, siz jinnimisiz, Stark? Yo'q. Men sizni o'ldirishga berib qo'ymayman. Bu o'zim qarorim. Yo'q, Qoch yo'q, yo'lidan. Stark. Unga sen kerak. Stark, sizni kelajagingiz bor, kelajagingiz bo'lishi kerak, avlodingiz bo'lishi kerak. Merosingiz bo'lishi kerak. Unga faqat sen keraksan. Nima bo'lsa ham hammani qutqarib qolaman. O'z oilam bilan yashayman. Shuni Mayli. Qaroringni hurmat qilaman. Sen ham baxtli yashashga haqlisan. Lekin o'ylab ko'r. O'tmishni o'zgartirsang, kelajak ham o'zgarib ketadi. Alomatlar yomon bo'lishi mumkin. Uels, ya'ni To'n ayyor. Hammasi yaxshi bo'ladi, Stark, Stark. aralashmaganing ma'qul. Nima qilishimiz kerak? Va aqlli qaror bo'ldi, Flash. Stark tirik qoladi. Sen ota-onang bilan baxtli bo'lasan. Men ham o'zim olamimga qaytaman. Yaxshi, nima qilamiz? Bari, lekin ehtiyot bo'l, uni qanaqadir rejasi bor. Hammasi yaxshi, Stark. Ishonavering. Stark. Joyingda jim yot, maslahatim. Xo'p, yo'l ko'rsat. Orqamdan yur, Flash. Nima Flash, qilmoqchimiz bu yerni bekorni bekor bu yerni bekordan bekor qurdirmaganman. Bu yer vaqtlar aro sayohat qilish uchun qurilgan. Shu yerda sen bor tezligingda yugurishing kerak. Stark senga Tachyon instruksiyasi berganini bilaman. Bundan xabarim bor. Va shu yordamida sen bor tezligingda yugurasan va yugurayotganingda sen fikringni bir joyga jamlab qaytmoqchi bo'lgan vaqtingni eslashing kerak. Ko'zingni oldiga keltirishing kerak o'sha vaqtni. Va o'sha vaqtga sen qaytasan. Faqat unutma. Faqat o'sha narsani o'yla, boshqa narsalarga chalg'ima. Boshqa vaqt oqimiga kirib ketsang, orqangdan vaqt charxlari ta'qib qiladi. Yaxshi. Shu uchun miyani tozalashga harakat qil. Faqat miyani bir narsani o'yla. Ota-onang oldiga qaytishi. Endi bo'lsa shu yerda bor tezliging bilan yugur. Tushundim. O'sha ko'cha? Voy, nahotki? Yo'q, rostdan men keldim. O'tmishdaman. Shoshma. Kimdir yugurayotganini sezyapman. Sal chekroq o'tishim kerak. Bu To'n. Oh. Men qanaman? Bu mana kirib ketdi. Oy yo'q, bag'ir o'sha kecha. Yo'q, oyi. Yo'q, Bari, qoch. Dada, nima bo'lyapti? Dada, yo'q. Qachon? Qachon chiqsam bo'ladi? Ha, ko'rya? Chaqmoq? Qo'y. Kerak emas. Ortga qayt. Nima? Yo'q. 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 Хорошо. Ah. Endi Flash. Salom. Ha, haliyam shu yerdamisan? Nima qilyapsan bu yerda? Ha, rejalaring o'xshamadi shekilli. Men baxtli bo'lishni tanladim. Mayli. Flash. Bu narsa menga xalaqit qilmaydi. Man Starkdan texnik oldim. Man energiya toshib ketyapman. Va seni o'ldiraman. Qo'lingdan kelmaydi. Barri, undan uzoqroq tur. Nimaga? Hoziroq qoch. Unda portlatkich bor. Nima? Senda portlatkich? Nima? Qayoq portlatkich? Yo'q, Stark! Narigi dunyoda ko'rishamiz. Barri, qoch. Yo'q!